Assalomu alaykum muhtaram futzal ixlosmandlari. Birozdan so'ng uchrashuvga start beriladi. Havola etamiz. Fursatdan foydalanib sizlarni jamoalarning asli Azamjon Nodirov. Zarba va to'p darvozabondan o'tmadi. Takroriy urinishni ham darvozabon Umid Mo'minov bartaraf etmoqda. Stroitel jamoasi posbonida jizzaxliklar nech ustidan 5-3 hisobida g'alaba qozondi hamda voy bu yerda xavfli vaziyat, zarba berish mumkin, zarba va gol. Uchrashuvda hisob ochildi. Boshqa shogirdlarini nisbatan tajribaliroq shogirdlarni maydonga tashladi. Shu jumladan jamoa sardori Rajab. Zarba berish mumkin. Uning zarbasidan so'ng to'p jonli devordan qayta takroriy urinish ichiga to'p ketgan ekanligini hakam ko'rsatdi va yon chiziqdan to'pni o'yinga kiritib bergan Dinamo uni yana yo'qotdi. Ammo olib qo'ydi Rajabning zarbasidan so'ng yana bir seyf. Turkinov nimadir o'ylab topish kerak. Vaziyat keskinlash yo'q. Vaziyatni keskinlashtira olmayapti. Balki endi zarba berish mumkindir. Berkinov va gol. 3 nafar raqibidan o'tgan Berkinov hisobni tenglashtirmoqda. 1-1. Dinamo hamon to'p nazoratini o'zida saqlab turmoqda. Rajabovning yana bir ajoyib pasidan so'ng outsiderlar bahsida kichik. Voy, bu yerda golga juda yaqin keldi dinamoliklar, ammo Toshdemirov to'pni darvozaga to'g'rilab yubora olmadi. Stroitel Zarafshonda qarshi hujum. Zarba berish mumkin, zarba. Vaqt qolib bormoqda. Bu yerda pressing Dinamoda va Stroitel ajoyib tarzda chiqib ketdi. Pas berish kerak, zarba. Ay, to'pga zarba berish mumkin, zarba va gol. Shohrux Mo'mina raqib darvozasini ishg'ol etmoqda. Nominal mehmonlarda yana bir xavfli vaziyat. To'p yaqinida Shuhrat Ma'murov. Usta chalanda zarba berish mumkin. Pas, zarba va darvozabon to'rchak zarbasi. Futbolchilar tayyor. Hakam to'pni o'yinga kiritishga imkoniyat berdi va xavfli vaziyatdan Dinamo yana bir bor foydalana olmayapti. Yo'llash mumkin edi, ammo ortdan yetib kelgan futzalchi xavfni bartaraf etdi. Stroitel yana bir xavfli vaziyat. Pas berish, zarba. Qanday ajoyib imkoniyat Stroitelda, ammo Stroitel bosh murabbiyi Dilshod Haydarqulov va murabbiy Anvar Nosirov. Stroitelning hujumi Kinov markazga, Rajabning zarbasi yo'liga esa himoyachi blok qo'yishga muvaffaq bo'ldi. To'p burchakdan o'yinga kiritib beriladi. Berkinov harakat qilayotgan Dinamoning qanot faol. Zarba berish mumkin va Xudoyberdiyevning zarbasidan so'ng jarima maydoniga oshirmoqda va aksariyat holatlardagi kabi bu safar ham bu vaziyat to'p yo'qotilishi bilan yakunlandi. Dinamo ikkinchi to'rtlik Faxriddinov. Uning zarbasidan so'ng yana Umid Mo'minov jamoasini muqarrar goldan saqlab qolmoqda. Bu darvozabon birinchi taymdan farqli o'laroq ikkinchi taymda xavfli vaziyatlar soni biroz ko'p. Stroitel oldinga borish uchun yo'l izlamoqda, ochiq zonalar. Haydarqulov esa to'pni o'ziga bo'ysundira olmadi va uni yo'qotdi. Faxriddinovning bu yerda o'tkir burchakdan bergan zarbasini Umid Mo'minov. Berkinov to'pni oshirib berish mumkin. Bu safargi o'rinish Rajabov. Qarshi hujum Stroitelda darvozabonni aldab o'tish mumkin, ammo yana Stroitel futzalchilarida. Berkinov to'pni olib qo'yishi mumkin. Faol tarzda oldinga borgan futzalchi. Oh, bu yerda jasur Haydarqulov zarba berish kerak, zarba va gol. Jasur Haydarqulov. Iloji boricha maksimal
foyda chiqarishga harakat qilyapti. Stroitel futzalchilari o'z yaratgan vaziyatlaridan tosh temirib zarba berish mumkin. Berkinov uning yurinishidan so'ng to'p ustun yonginasidan o'tib ketdi. Oldinga zarba, takroriy urinish va har ikki zarbadan so'ng darvozabon to'pni qaytarmoqda. Endi Dinamoda qarshi hujum. Xudoyberdiyevning zarb bejizga yaxshi darvozabon yarim jamoa deyilmaydi futbolda. Bu atamani bemalol futzalda ham ishlatishimiz mumkin. Ishonqulov yana oldinga o'tmoqda, uning navbatdagi zarbasini Umid Mo'minov bartaraf etdi. Dinamoning pozitsion hujumi davom etadi. Ubaydullayev, Berkinov, Ubaydullayev, Xudoyberdiyev, Fahriddinov, Achimov, pas, bu qanotga zarba berishi mumkin va bu safar ko'rinishdan so'ng ham Rajabov, Fahriddinovning zarbasiga esa yana biroz aniqlik yetishmayapti. Ubaydullayev, chapga, Xudoyberdiyev. Markaz Baydullayev zarba, Fahriddinov takroriy zarba bormi? Yo'q. Lekin ikkinchi tarkib tashlandi. O'yinchi murabbiy ham kechirasiz, o'yinchi darvozabon ham olindi. Shohruh Mo'minovning zarbasi o'tkir burchakdan zarba yollagan. Albattagi zarba darvozabon Umid Mo'minov tomonidan bartaraf etilmoqda. Alirzoning navbatdagi urinishi, ammo maqomini o'ziga yarasha kichik sovrinini qo'lga kiritdi. Xavfli vaziyat, bu safar Dinamo o'ta qulay imkoniyatni qo'ldan boy berdi. 4-chi raqam ostida harakat qilayotgan Samandar Murodqulovning qo'liga tekkandek ko'rindi, ammo bu endi barchasi foydasiz. O'zingizni asrang, keyingi uchrashuvlarga qadar sog' salomat bo'ling.